Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men trener Minecraft va do'stim, tanishim Zero Gamer. Qaysi? Hozir basharani ko'rsataman. Hozir mana. Nimaga 1.21da video olmayapman? Chunki unda videoga olishni yoqsam, videoga olish o'chib qolyapti. Videoga olish o'chib qolishi, xullas, birpasda o'chib qolyapti. Shu o'chib qolgani yoqmagani uchun unda endi qachondir jonli efir qilishim mumkin. Jonli efir qilish uchun sizlar ko'proq layk, подписка qilib bersanglar, jonli efir qilishga vaqt topishga va jonli efir qilishga harakat qilaman. Daraxt chopib bo'ldingmi? Ha, bo'ldi, ketdik. Bo'ldi, ketdik qishloqqa. Uni qishloq ketdik. Endi tezroq, hozir bizni maqsadimiz survival qilish. Qishloqda hikoya videolar yoqsa aytinglar, haligi qishlog'imizga videosini ikkinchi qismini olishimizni istasanglar, bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar. Va yana Minecraft UZB yana nomi sandiqda. Ha, Minecraft UZB nimadir ham o'zi ashu bola, to'xta, tasha, tasha, birinchi menga tashlashing kerak. Chunki mir meniki-ku. Shu ashu bolaga katta rahmat. Ko'p yozyapti, aktiv bo'lyapti, ha. Olaver, men olib bo'ldim. Ashu bola aktiv bo'lyapti. Sizlar ham ashu bolaga o'xshab aktiv bo'lib tursanglar, shunaqa zo'r videolar ko'p chiqadi. Shuning uchun aktiv bo'lib turishni maslahat beraman. Ol. Agar aktiv bo'lib tursanglar, ashu ko'p aktiv bo'lib turgan odamlarda, bolalarda ismini har videoda aytib chiqaman. Qaysi odam aktiv bo'lyapti deb. O'zi har safar shu Minecraft uzb nimadirmidi, uni unaqa nimadir ham, to'xta, men olay. Xullas, o'zim alo. Nima demoqchi edim? Ha, uni o'zim normalniy bola deb o'ylayapman, yaxshi bola shekilli. Bo'lmasa anaqa shuncha motivatsiya berarmidi? Shuncha anaqa fikr bildirarmidi? To'xta, olmay tur, bir stagimni tashlayman yaxshi. Ha, mayli. Bir stag tashladim. Avvalay to'xtab tur. Sizlarni ham aytib o'tishim mumkin agar istasanglar. Endi olmani olavering. Olib tashlay olmani. Shunaqa qilib bolalar, ana shu bola doim anaqa bo'lyapti-da ko'pincha. Nima edi? Nima deyilardi? Olov oltin bilan anaqa olmani. Olov. Olov nima, aktiv, ha, aktiv bo'lyapti ana shu bola. Sizlar ham shu bolaga o'xshab aktiv bo'lib tursanglar, xursand bo'lgan bo'lardim va jonli efir qilish ehtimolim ko'p bo'lardi. 32 tani tasha. Ha, ol. Olma tasha, olmayni. 2 stak qilib olamiz birato'la. Shunaqa qilib bolalar, mana bu yoqdagisini olishing kerak edi. Tasha, tasha yubor bitta stagini ham olay. Endi olar. Xullas, shunaqa qilib ana shu bolaga rahmat. 29 tani tashatildi. Ol. Endi ketdik. Yo'q, kech kiribdi-ku. Ko'paytirganimizcha shunaqa ham bo'lasanmi toshbaqaga o'xshab? 100 yil vaqt olib, zerikib o'tirishibdi ular ham. Obunachilar ham qiynalib ketishibdi, zerikib. Kim bo'lsa ham mendek youtuber bo'lmasa-da. Nimaga zombilar chiqsa yo'q bo'lamiz. Oltin aslaha yasab olaman. Bu ko'paytirish qanaqaligini bilmoqchi bo'lsanglar, ko'proq like beringlar. Bilganlar ham, bilmaganlar ham ko'p oramizda. Mana faqatgina kirgan o'zini yasab olaman, menga toshga ulashga kerak xolos. Zero Gamer, Zero. Ha. Bu yoqqa. Hozir to'xta. Balandroq gapiring, ovoz eshitilmayapti, bra. Balandroq gapir, eshitilmayapti ovozing. Ye! Ye, enasini olsin. Yo'q. So'kib yuborgan bo'lsam, agar bu so'kinish bo'lsa uzr. Yo'q. Qani? Endi chiqamaydi. Men nima qilasan? Voy, meni jonim ketyapti. Voy, quduqqa tushdim. Hozir men seni qutqaraman, zombini bir balo qilib tur. A, bo'ldi. O'ldirdim. Ochdim. Chiqaver. Ko'rdinglarmi, bolalar? Oltin кирка ni qanaqa jinnichaligini. Mana mayda turibdi. Qayda? Mana. Shunaqa jinnicha oltin кирка borda. Oltin кирка ni kuchi tez ketadi. Oltin броня niki ham birpasda ketdi. Ko'rdinglarmi? Bitta zarbada tez ketib yuboryapti. Voy, Ziri. Ketdik? Hozir, ey, jimjit. Oltin броня yasab ol tezroq. Oltin. Kiyinib ketamiz. Mayli, nima bo'lyapti? Sen narsa yasab bo'lguncha men ko'rib chiqaychi. E, jiddiy nima Bitta qilgan? oltinli olma yasab olayim. Ha, beshta oltin olma yasab olaylik. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Bo'ldi. Yaxshi. Tayyor. Верстак ingni ol. Броня laringni kiyib olib, keyin верстак ingni ol. Броня ni kiyib olsang, qilichga ham joy ochiladi. Tezroq bo'l. Hozir. Video cho'zilib ketdi o'zi. Biz nima qilishimiz kerak? E, o'tgan safargidaqa yer ostida qurmaymiz anaqani. Ha. Bu safar yer ustida qurib ko'ramiz, nima bo'larkan. E, taxta qo'ydingmi menga ham? Yo'q, senga emas. Yaxshi, 25 ta Men taxtam bo'ldi. zombini chiqarmoqchi Bo'pti. emas edim. Tirjona. Tirjona tirrancha. O'ldiraman bo'lmasa. Tirranchani yo'q qil. Bu tirranchalar. E, o'ldirma, o'ldirma, o'ldirma ekan. Bular hali zombi qishloqiga aylantirib davolaymiz. Maqsad shu bo'ladi. Agar bu safar Endi menga nima qo'limizdan kelmasa, kerak? Keyingi safar qo'limizdan keladi. Tirik qol. Bo'pti, yo'qolmasang yo'qolma. Endi o'tiramiz. Yo'q. Nimaga o'ldirasan? E, bo'pti, men kim urdi? Bilmadim. Keyin qilich yasab olaylik hozir. Men qilich yasab olganman. Men bolta yasab olaman. Men ham Yur, bolta endi yasab ketdik. olaman. Qoch. Endi nima meni uryapsan odam? Eshitdim. Eshitdim. Hech zamonda sen ham odam bo'lganmisan. Yur, anaqdan qo'y topaylik. Qo'yni o'ldirib, divan yasaymiz. Men ham hozir ona qo'y topdim. Sen qo'yni ana boplab tur, men mana creeper bilan o'ynasam. O'ynashaver. Men jonimni xatarga Qaranglar, zo'r narsa. Chiqchi vaqtinglar hech nima qilmaydi. Lekin bular uxlamaysizlar. Bular yig'ib olasizlar Ana, hatto. Ko'rdinglarmi? Qo'y. Ha, yana artefaktni bilganlar Qo'y biladi, va obuna bo'lgan. Bilganlar obuna bo'lmay yurgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Agarda o'rgimchakni bilmaganlar bo'lsa, obuna o'ldiraman. bo'lsin. Chunki artefakt Men bo'lmaganda o'ldirmoqchi edim, ey. dunyo menga qorong'i bo'lardi. Artefakt bo'lmaganda hozir men YouTube'da bilmasdim-da. Artefakt menga juda ham anaqa ilhom beradi. U juda ham zo'r YouTuber. Olmamni yeb Qishloqi olay. bilan maza qilib videolar chiqarishadi. Eng zo'r videolar ularda bo'ladi. Shuning uchun Ey, obuna bo'lib chichaq. qo'yinglar. Sen ham gapir, bo'pti. Faqat men gapiryapman. Videom, ya, oila ketdi. Uchovlon. Skeletlar oilasi, u skeletlar ko'payib ketdi. Qoch, himoyaga qoch, himoyaga qoch. Oh, no. Ovqat yeymiz, ovqat yeymiz. Voy! Ya! Keyin meni oldimga narsalaringni ol, Fayzullo. Hazillashdim. Zero, Zero Gamer, ke, narsalaringni ol. Men bularni o'zim hal qilaman. Narsalaringga tegmayman. O'zing olasan. Ana. Oh, no. Hozir men ham seni oldingga ketib qolishim ham mumkin. Ketmadi. Ketib qolsam yomon bo'ladi. Endi zombi bilan skelet urushyapti. Men yovuzman, urushtirdim. Qani Bu gapni ham meni artefaktdan o'g'irlaganman. Xafa bo'lmaysizlar. Artefakt o'zi videomni ko'rayotgan bo'lsa, xafa bo'lmassin. Men mana Ha, mana ko'rdim. men xonaga yashirinib pista bo'layapman. Bir balo qilibdi, hozir boraman. Qoch elimdan. Sindi. Sindi. Shuning uchun qilich yasash kerak edi. Bolta yaxshi. Hozir qaytadan bolta yasab seni oldingga boraman. Bolta, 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 bolta. A, mana bolta. Qani mana. Sindiraman. Hal qilib qo'ydingmi? Hal qilmadim. E, yo'qol. Xalaqit beradi, житель bo'lmay ketsin, o'lib ketsin mana shu житель. Iloji zombiga aylanib qolsin. To'xtashadingmi? Sen menga to'xtashadingmi? O'zing pulxon qilolmaysan. Hech balo qilolmaysan. Yamonsiz men bilan urushding. Boltada urusholmaysan. A, sen o'rtog'ingni o'ldirganga jahling chiqyapti. O'rtog'ingni o'ldiraman ham. O'zingni ham o'ldiraman. Uni oldiga olib boraman. Kimlarni o'ldirdimmi? Seni o'ldirib qo'ymadimmi? Tirikmisan? Ko'rib turibman baribir tirikmisan deb. Menda bitta qo'y juni bor xolos, qo'y kerak. Ha, sandiqqa yur, ko'paytiramiz. Nima meni uryapsan? Men senga nima qildim? Televizorda nima bo'lyapti? Qarang. Darsdan qochishning 100 usuli Zumrasha. Men nima qilmoqchi? Man aytdi, kim sindirdi? Qaysi jinni sindirdi? Men Qaysi sindirdim. Men Qo'yib qo'y, sindirdim. Mol bezmisan, qo'yib qo'y. Hozir aka divan qo'yamiz, agar divan kelsa. Ke, junni ko'paytiramiz. Junni? Ha. Bo'ldi. Juningni tasha. Men oldim. Ol. Oldim. Tashadim. Tasha. Oldim. Oldim. Avval bitta tashlasang, men ikkita Tashadim. A, uchta. Sen ham ashuni tash. Bo'ldi, Tashami bitta. Junni? Menda yo'q jun. Menda Yaramasmisan? to'rtta. Oldim. Bo'ldi. Yog'i seniki. Padark. Ha, ayni yettalab vaqtida. Divan yasadik. Taxta bir, ikki, Endi maza qilib uxlasak ham bo'ladi. Menga makka Quyosh qo'ydim. otib bo'pti-yu, quyosh chiqib bo'pti. Qayda uxlaymiz? Eshik qo'yib qo'yaylik. Bu yerda yashamiz, qoch. Meni vertagim bu. Qoch. Qoch. Mana ikki Eshik narsalarini yasab qo'yib qo'y. Mana u jitillar yig'lab o'tirishmasin. Eshik qo'yib qo'yay makka, hech bo'lmasa. Ha, yasayapman. Ana eshik qo'yib qo'y. Ha, eshik qo'ygan bo'lsang baraka. Ana ikki blogini qo'yib, divaningni ol. U nima? Divan Ketyapmiz-u, eshigi. ketyapmiz-u. Bloglarini qo'yib qo'y. Ketdingmi? Bloglarini qo'yib qo'y. Hozir Qo'yib qo'y, makka, hozir mana bo'ldi. Ha, zo'r qo'ydim. Sandiq Tushding. bo'ldi. Qani? Menga Nima? tushmabdi haligi blog. Sandiqqa solib qo'y shu blogni. Zinani. Zinani. Hatto Ha, o'zi ol. Sandiqdan? Ha, sandiq. Yo'q-u. Yo, ana o'zing sindirib yubordilar. Yo'q, bu yerda. Mana yerda, mana. Bu yerda yo'q-da, tosh turibdi bu yerda. Bolalar, bagditi, sindir. Hozir. Menda jim To'xta, jim turib tur, sindirmay tur, sindirmay tur. Ichiga kiraman, ichiga kiraman. Ichiga kirib ketdim. Yo'q, blogni ichidaman men. Wow. Bu zo'r-ku. Sindiraman. Ol. Uni telefondan ko'rsam yomon qiziq. Oldingmi? Yo'q, menga tushmabdi. Menga ham tushmadi. Inventaringni bitta tit. Hozir Titgin. titdim, yo'q. Yasa. Ha, bora qolma. Shu hali kelganimda seni zombiga aylantirib davolayman. Bo'pti. Bu. Nima qildik? To'xta, mana. Buni tuzata olamiz, kel. Sen yo'qol, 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 yo'qol. O'l. Men o'ldirdim. Men o'ldirdim. Bo'l. Olaman, sen ham ol. Endi tasha. Endi olma sen. Tasha, tashab ketaver bo'ldi. Sandiqdan chiq endi. Bilmayman, bular. Endi qo'ysa bo'ladi. Ko'rdinglarmi, bolalar bagdiydi. Ketdik. Nimaga eshik qo'yasan, nimaga meni urasan? Shunaqa insofsiz odam bo'ladimi? Ketdik. Olmalarni Skelet o'lgan, ha? Men mana shu o'ldiruvdimmi yo qochib ketuvdimmi? Zombi o'ldirib qo'ygan ekan. Mana shu men bilan bu sir. Men mayka 9 qavatli qurib qo'yuvdim, u tepaga. Yo'q, bu yerda Kim uryapti meni? Ancha oldin o'ynaganmiz. Seni miringda emasmiz-u, sen bilan shunchaki birga maza qilib o'ynagan joyimizda emasmiz-u, boshqa meni mirimdamiz. Meni mirimdamiz. Meni mirimda bu ishlar qoch, yo'qol. Kattalar ish qilayotganda aralashmay. Kattalar ish qilayotganda aralashmaydi yosh bolalar. Kattalar ish qilayotganda yosh bolalar jim o'tiradi. Yo'qol. Kirkam qani? Nimaga meni urding? Kirkam qani? Men qaydan bilay? Sen Kirkam kirkeni men qaydan bilib o'tiribman? Kirkam qani? Men seni kirkangni qaydan bilib o'tiribman qaydaligini? Sindi mana. Oltin narsalar yasash ahmoqlik ishi edi. Yana shuni qildim. Lekin toshim bor hech bo'lmasa. Верстак. Menga qo'yib tur верстак ni. Mana qo'ydim. Toshdan Men kirka yasayman kirka. birinchi. Keyin bu temirlarni uxlataman. Ikki qilichim va savol. Zero Gamerga bermayman. O'zimniki bo'ladi faqat bu temirlar, chunki Zero Gamer o'ziga kerak bo'lsa, o'zi topolsin. Shunchalik yovuz bo'laman man. Xullas, toshga ovlab, temirlarni eritib, temir kirka yasab, Men ko'mir прокачка bo'lib, kuchayib, ha, ko'mir kavla. Прокачка bo'lib, kuchayib, dunyoni bosib olishga. Удар kavlab, bittada kavlab qo'yapti. Oltin kirka tez kavladi, tez sinadi. Qatib qolyapti. Yomonda. Meni 21 tosh bor. Qanisi? Meni верстак im uxlab ketdingmi? Qaytar joyiga. Qaytarasan, yo bu hayotdan ko'z yumasan. Qaytarda. Верстак yo'q. E, oltin kirkada, Ikkita ekan oltin menda. kirka, ha, menikini olib ketding. Oltin kirkada temirni sindirdingmi? Ha? Tushmi? Qayerga tushdi? Ha, mol. Bo'pti, men ko'mir kavlab boraman. Tez tezda. Tushmaydi-yu oltin kirkada hech qanaqa руда. Ay, Meni ustimga chiqib olding, ey. Tosh. Nima deyapsan? Men Meni ustimga chiqib olding, tosh. Hozir jim Tosh turib. deyapman, tosh. Hozir sen ustingdan battar joyga ketib Ma, qolsam. ma, ma, E, urma meni, jonim kam. Meniki. Shu jon kammi, bolalar? Shu Mana uni jonim. qara, mana uni. A, bo'pti, qoch, men kavlayman hozir. Oltin kirkada hech qanaqa руда ni sindirma, tushmaydi. Ha, tez sindirgani bilan lekin tushmaydi. Ana shu руда ni berganda haqiqiy zo'r bo'lardi. Xullas, chiroyli bo'lardi, yaxshi bo'lardi. Yana temir bormi? Tosh bor menda, tosh. Tosh kirka yasab ol. Tosh. Oltin kirkada faqat tosh sindira olasan, boshqa hech baloni sindirmaysan. Tushmaydi. Balkim ko'mir Arvoh tushar, qo'ying. lekin boshqa narsa tushmaydi, men taxminim shu. Ya, tushib ketma, temir, men seni sevaman degan bilardim. Lekin sevmayman. Ay. Qattiq tushdim, ovqat yeymiz. Endi верстак ni qo'yaman. Факел qo'yamiz. Endi men Ko'mir olamiz. Toshli kirka bo'ldi. Videomiz hozir shu joyda tugab qolsa, xafa bo'lish yo'q. To'g'rimi? Bor. Kech bo'lyapti. Biz kechki soat nechida olyapmiz ekan? 18:58. 6:58 da olyapmiz ekan hozir. Mana shu факел qo'ysam baribir tushardim ekan. Uni ustiga qo'ysam o'lamanmi? Ey, kim uryapti meni? O'raman. Balkim tushayotgandan joni ketayotgandir. Yerga tushib. O'tgan safar bu yerda suv bor edi-yu. Nimagadir yo'q. Mayli, temirlarga kavlayman. Kavla, kavla. Men ham Sen toshga kavlab tur. Men ham toshli kirkada. Voh, oltin, oltin. E, kavlama, oltin kirkada oltinni tushirish. Tosh kirkada ham tushirib bo'lmaydi. Temirli kirkada. Ha, temir kirka yasash uchun bizga Menga tosh ber, ey, tosh. Tosh kavla bor. Hozir. E, верстак imni qo'y. Menga berasan, xo'pmi bitta? Ikkita yasagin. Ol. Ikkita yasagin ol. Temir Toshli kirkami? Ha, Yo'q, bitta yasayman. Yasa deyapman. Yasa. Yasayman, xolos. Yasa deyapman. Bitta temirni, xullas, mana shu ko'mir qancha temirni eritsa, shunchasini ishlatamiz. Bo'l, sen unaqa yasa unda. Sen ma. Nimaga olasan? Nimaga olasan? Nimaga olasan? Nimaga olasan? O'lib ketasan shu temir deb hozir. D. Ve nima qilding? Zo'r ish qildim. Meni bir dona ham temir yo'q. Menda ikkita bor. Ber bu yoqqa temirlarni. Hozir, Meni hozir, temirlarim. hozir, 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 hozir. Sandiq yasa. Ezilmay. Mana верстак turibdi, sandiq yasa. Sandiq. Uf, sen ezilishing. Qilamiz. Sen ezilishing Bitta ko'rgandan ko'ra meni boshqa Bora qol. Bo'pti. Eke. Chandiq yasadingmi? Hozir endi yasab oldim. Hozir. Yasab oldingmi? Yerga qo'y. Yerga qo'ydim. Верстак imni olaman. Yana uxlatib ketib qolmay. Temir tashlayam. Tashla, Tashladim. ko'paytiramiz. Men oldim, bo'ldi, ol. Tashladim, tasha. Olaman. Tasha, men olib bo'lmasdan olib yubording, yaramasmisan? To'rtta yetadi menga. Oldim, bo'ldi, menga ham to'rtta yetib ortadi. Barakalla. Верстак qani, ey, tasha. O'zingnikini qo'y. Meniki yo'q. Ey, jonim o'zi bir ahvolda turibdi, olmay. Jonim Oltin qoldi, olmaylik. Hozir, oltin. Sen harom so'zning ma'nosini bilasanmi? Yetmaydi menga uncha anaqa. Ha, effekt bola, effekt. Bitta temirli. Men tosh bolta yasab olaman, bo'ldi. Siz qolgan temirlarimizni ham baza qurganda. Haromi. A, bo'pti, senga olaver. Ne bundan? Mayda ko'p temir bor ekan, mana shularni olaylik. Bo'pti. Agar hozir точка m chizilib qolsa, video tugaydi. Bo'pti. O'yinda davom ettiraver. Точка uzilguncha. Xullas, bolalar, video davom etadi. Zero Gamerda hozir kuzatib qo'ydim. Endi kavlayman. Zero Gamerda oldiga borib bir balolar qilamiz-da. O Zero. Yo, Zero! Men tark etdim. Yaramas ekansan. Bo'pti, xullas, bolalar. Videomiz shu joyda tugaydi. Sizlar ko'rganinglar uchun rahmat. Keyingi qismi chiqishini istasanglar, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Xayr.